Chuqur qayg'uga cho'kkan ona. Vayronalar ichida olti jigar go'shasini eslab motam tutmoqda. Sizlar o'lguncha men o'lsam bo'lmasmidi deb yig'laydi. Davlatga tegishli tayyora yarim kecha Ro'zixol opa uyini nishonga oladi. Oilaning olti a'zosi omon-eson qolish uchun zerxonaga borib yashinadi. Bamlardan biri zerxonaga kelib tushadi va yoshinganlar to'proq ostida qolib ketishadi. Ertalabcha ularning nolalari eshitiladi. Avval buni uribdi. Yordam kelguncha ular jon beradi. Bularda endi bir tosiga, ikki tosiga marib tegib ekan, boshqasiga tegan yo'q ekan. Dimi qibdi. Dimi qib o'libdi, damlabdi. Oqirganlarni eshitardingiz. Damlaray, oqiradi. Najot bedi. Shu katta xotindor o'g'limki najot bedi, ayqir qamlarimda ayqir najot bedi. O'ldim oy dedi. Qo'limdan chora kelmadi. O belim. Avaning o'lsin balim, o belim. Bu havo hujumida Ro'zixol opaning ikki o'g'li, kelini va uch nabirasi qurbon bo'ladi. Nabiralaridan eng kichkinasi esa bor yo'g'i 1 yoshga to'lgan edi. Ro'zixol opa bizni xonasiga olib boradi. Hujumda vayron bo'lgan uy asbob-uskunalari, kiyim-kechak va necha oylik ro'zg'or nafaqasidan ayrilganini aytadi. Tirikchilik qilish uchun hech narsa qolmagan. Farzandlarim hammasi to'rpoqda. To'rpog'ini qoqayotman, to'rpoq ana shunday qotib qolibdi, og'zi ham to'rpoq, ko'zi ham to'rpoq. Tamom joyi to'rpoq, bullaridan qon kelib, tag'zlaridan qon kelib, tarqiyotimman, yig'layotimman, artiyotimman, yig'layotimman. Maydagina pikkillarim, maydagina bir tasi 6 yashar, bir tasi 3 yashar, bir tasi 1 yashar. Yana bir o'g'lim 15 yashar, yana bir o'g'lim 25 yashar. Hammasini shunday bo'lib bo'libdi. Amerika kuchlari va Taliban orasida urushlar boshlangandan beri har kun o'tishi bilan oddiy aholi talafoti ham ortib bormoqda. Buni endi so'nggi vaqtlar sulh uchun olib borilayotgan sa'y harakatlar ham natijasiz qoldi. Buna bunday jabha chizig'ida hayot o'tkazib kelayotgan aholi hayoti ham jiddiy xatarlar bilan yuzma-yuz. Bularni hammasini tayyorlayotib, bizlarni Amerika la'nati urgan bilan hujumga tutilgan qishloqning 12 yashovchisi o'z jonidan ayrilgan. Ular orasida 6 yosh qiz va 2 ayol bo'lgan. Bu qishloqdagi qarib 350 oiladan aksarisi mintaqani tark etishgan. Ammo bir qator oilalar xatarlarni qabul qilib, hozir ham bu yerda yashamoqdalar. Biroq tuman aholisi harbiy uchoq ularning qishlog'ini hujumga tutganda Taliban asli mintaqada joylashmaganini ta'kidlamoqda. Habibulloh ham jabr ko'rganlardan biri. Mazkur hodisada uning 4 qizi va 1 kelini halok bo'lgan. Har taraf davlat yo'mis. Habibulloh bu hodisadan oldin urush dahshatlariga guvoh bo'lganini aytadi. Biroq aynan uning uyini hukumat nishonga olishini hech qachon ham tasavvur qilmagan. Xo'p, mana shu ko'chalarni ko'rasiz, 5 metr yerga o'zlarini nima po'stalari shu yerga keladi hamisha. Xo'p, bizda sonra Dilfur tayyoraga yotdingiz degan amniyat bo'lib tayyora keldingiz, nima bo'lmaydi. Bir vaqtda avvalinda faqat ro'baridagi o'tog'izni urdi tayyora. Sonra bizda chiqdik-ku bilmaydigan bir vaqtda shu o'zimiz siyosatimiz aytdiki, qizlarning o'tog'ini uribdi. Ro'zixol onaning hayoti ostin ustun bo'lib ketdi. Mana bu aksi. Omon qolgan oilasining kelajagi nima bo'ladi, mavhum. Tika-tika bo'ldi mana. Bu yerdagi mardim adolat talab qilishdan ko'ra kelayotgan qishdan qanday tirik chiqamiz degan qayg'uda. To'rtadan ikkitagina qoldi. Fazil Ahmad Yalqus, BBC Foryob.